Hammaga salom, do'stlar, va menda sizlar uchun juda ham yaxshi xabar bor va nihoyat kublar jangi o'tkazamiz. Men 42 mingta laykka chiqaraman degandim va sizlar uni allaqachon yig'dingiz va buni menga yaxshigina eslatdingiz. Umuman unutishga yo'l qo'yganingiz yo'q. Shunday ekan, bugun va nihoyat kublar jangi bo'lib o'tadi va ko'ramiz kim g'olib bo'larkan. Albatta men deb o'ylayman. Siz esa o'z fikringizni izohlarga yozib qoldiring. Hoy qishloqi, va nihoyat vaqt yetib keldi. Kublar jangi. Sen nima bilan shug'ullanyapsan? Akrobatika, yana nima bo'lardi? Aytgancha, mana buni qara. Bu yana nima balo bo'ldi? Voy, nima, men 2 metr bo'lib qoldimmi? Bu chulganman. Ha, savdogarlar kelganda sochim evaziga sotib oldim. Soching evaziga? Ha, sochim evaziga. Faqat nega sen katta bo'lding? Maxluqlarga moslagandim-ku. Xullas, hozir bu muhim emas. Bugun biz kublar jangi o'tkazamiz. Mana shu muhim. Senga haligacha tushuntira olmabman-da, kim haqiqiy tuzoqlar ustasi ekanligini. Mayli, yana bir bor patengni yulaman seni. Bu blok hali kerak bo'ladi. Nima balo deyapsan? Hech narsa. Shundoq bo'lsin. Xullas, senga so'nggi imkon. Agar hoziroq mag'lubiyatingni tan olsang, mayli, kechiraman. Ha, kulgili. Menimcha sen yutqazishingni bilganing uchun ham shunday deyapsan. Nima? Mayli, men senga so'nggi imkonni berdim. Endi yig'lab yurma menga. Burningni oqizib kelma. Rahmat. Endi jim bo'lsang, obunachilarga nima bo'layotganini tushuntirsam. Yo'q bo'ling. Xullas do'stlar, bu zinalar nega kerak? Sababi kublar yerga sig'maydi. Shuning uchun ularni yuqorida quramiz, ulkan qilib. Shu zinapoya qurishni biram yomon ko'raman. Sababi uni hech qanaqasiga tezlashtirib bo'lmaydi. Bo'ladi. Faqat seni qo'lingdan kelmaydi. Pachoq. Kub bo'lib chiqadigan zina tayyor. Endi eng muhim qismi qoldi, kubning o'zi. Toshbaqa, men har doimgidek birinchi bo'laman. Kubning tomonlari 60 ga 60 bo'ladi. Ha, juda ham ulkan. Xafa bo'lma-yu, sen kichkina kubcha qilsang ham bo'lardi. Baribir aqling yetmaydi to'ldirishga. Buni hali ko'ramiz qishloqqa. Xo'sh, mana bu komanda orqali hammasini to'ldiramiz. Menimcha Minecraft qotdi. O, tayyor. Endi navbat kubning devorlariga. La'natlar bo'lsin, nima qildim? Qani, nima qilding? Yo, rasvo qilibsan-ku. Seni ishing bo'lmasin. Kim chaqirdi o'zi seni? Biz ham devorlarni tezroq qursak yaxshi bo'lardi. Obbo. Muhimi buni qishloqi ko'rmasin. Nima deb pichirlayapsan, pachoq? Mana bu komanda bilan bu safar hammasi o'xshashi kerak. Tayyor. Va albatta bizning kubimizni tomi ham bo'ladi. Faqat menimcha hamma yer qotib qoldi. Va nihoyat kubimiz tayyor, lekin hali ichi bo'mbish. Buni hammasini biz hali to'ldirib chiqishimiz kerak turli xil tuzoqlar bilan. Shunday dahshatli qo'yalar kelyapti. Arti, sen g'alabadan umidingni uzaver. Xo'p, hozir kubimiz 4 ta qavatdan iborat bo'ladi. Har birida har xil qiyin topshiriqlar. Boshlanishga hech bo'lmasa kubimizga eshik qo'yishimiz kerak. Mana tayyor. Kirishdayoq uni tuzoq kutib oladi. Yaxshi, unda men ham kiraverishga bitta tuzoq qo'yganim bo'lsin. Boshlanishga mana shunday joy ochib olamiz. Endi bo'lsa mana bu yerga bloklar temirdan va unga ilmoqlar. Bu tarafda ham xuddi shunday. Endi sal pastroqqa tushib o'zimizga joy tayyorlab olamiz va u yerga porshinlarni o'rnatamiz va ularga oltin blok yo'q. Menimcha temir blok yaxshiroq bo'ladi. Temir blok bo'la qolsin. Mana bunday tayyor. Bu tarafga ham xuddi shunday. Endi esa har bitta ilmoqni bir-biri bilan ip orqali birlashtiramiz. Ana ishlab ham ketdi. Tayyor. Endi biror xil ipga tegsam porshinlar ishlayapti. Ajoyib. Endi bu ilgaklarni iloji boricha ko'zdan panna qilamiz. Mana shunday qilib bu ham tugadi. Menimcha bu 4 blok juda ham kam. Shuning uchun tuzoqni uzaytiraman. Bu yerdan hattoki endi yugurib o'tsa ham bo'ladi. Birinchi qavatimizning asosiy himoyasi esa lazerlar bo'ladi. Ulardan juda ham ko'p qo'yish kerak. Xo'sh, endi mana bu inventarimdagi lazerchalarni har bitta oynachalar bilan birlashtirib chiqish qoldi. Va albatta hammasini ketma-ketlikda bu devorga yopishtirib chiqishimiz kerak. Aytgancha, bu xonadan o'tish uchun shunchaki ehtiyotkorlik kamlik qiladi. Sababi men bu lazerlarni shu qadar ko'p qo'yapmanki, ulardan shunchaki o'tib bo'lmaydi. Lekin unda qishloqqa qanday o'tadi, hozir bilib olasiz. Boshlanishiga mana bu komanda orqali o'zimga komanda blokni olaman. Agar komandani to'g'ri yozgan bo'lsam, hammasi o'xshashi kerak. O, mana paydo bo'ldi. Lekin ha, axir bu lazer oynadan o'tadi. Shunisini o'ylamabman. Mayli, blokni almashtiramiz unda. Bu safar hammasi o'xshashi kerak. Bu yana nimasi bo'ldi? Axir bu oltin blok-ku. Lazer qanday sizga oltin blokdan o'tishi mumkin? Menga tushuntirib beringlar buni. Ha, tushundim. Bu lazerlar soxta bo'lishi kerak. Yo'qsa bo'lmaydi. Menimcha birinchi tuzog'imga nimadir yetishmayapti. Mayli, lazer muammosini hal qilishdan oldin shu bilan shug'ullanaman. Qiziq, qaysi suyuqlikni ishlatsam ekan? Masalan, mana bu bo'la qolsin. Umid qilamanki, bu qishloqining jonini oladi. Hech bo'lmasa, ko'ylini aytar bilmadim. Mayli, qo'ydik. Bo'ldi, endi ancha yaxshiroq ko'rinyapti. Lazerga qaytsak ham bo'ladi. Mayli, lazerni to'xtatib bo'lmas ekan, unda qishloqini o'zgartiramiz. Men hozir bu blokka shunday komanda kiritdimki, endi har safar mana bu tugmani bosganda u regeneratsiya beradi. Bu regeneratsiya lazerlardan o'lishga yo'l qo'ymaydi. Lekin muammo shundaki, u atigi 9 soniya, ya'ni ulgurmasang baribir o'lasan. Qani ko'raylikchi, ulguramanmi yoki yo'q, ulgurmadim. Lekin agar yaxshilab harakat qilsam, menimcha buni iloji bor. Ajoyib, ulgurdim. 10 soniya ideal darajada mos keldi. Qishloqi tugmani birdaniga topib olmasligi uchun uni mana bunday qilib berkitamiz. Endi ikkinchi qavatga qanday o'tishni hal qilish kerak va menda ajoyib g'oya bor. Bu blok lift vazifasini o'taydi, lekin uni qanday ishlatishni tushunmayapman hozircha. Nahotki men hammasini va nihoyat tushunib yetdim. Ajoyib. Bir qavatli liftlar mavjud emas. Shuning uchun ikkinchi qavatni qo'shishimiz kerak. Va bu ham osonlikcha bajarildi. Hammasini tekshirib ko'rish qoldi. Ajoyib, hammasi ishlayapti. Liftimiz soatdek ishlayapti yoki liftdek. Xo'sh, endi ikkinchi qavatni qurish kerak va men uni qanday qurishni bilaman. To'g'rirog'i, qaysi blokni ishlatishni bilaman buning uchun, lekin qanday bo'lishini hozircha yo'q. Lekin bu muammo emas. Hozir nimadir o'ylab topamiz. Mana bu tugma sehr kimlarga ta'sir qilishini hal qilsa kerak. Wow, menimcha g'oya paydo bo'lyapti menda. Bu blok shunchaki damlama tarqatish vazifasini o'tar ekan. Demak, bu yerga kuchaytirish damlamasini qo'ysa ham bo'ladi. Ajoyib, bu ishlayapti. Endi menda aniq g'oya bor. Oddiy zombi bir zarbada 1,5 ta jon olar ekan. Ulkan zombi esa 2 barobar ko'p. Shunda kichkina zombicha esa atigi yarimta. Ajoyib. Birinchi navbatda albatta ikkinchi qavatimizni ajratib olamiz. Hozirgina sezib qoldim, video olinmayapti ekan. Ham mayli, ko'p narsa qurishga ham ulgurganim yo'q. To'g'rirog'i, ikkinchi qavatda hammasi. Hozir nima qanday ekanligini tushuntirib beraman. Ko'rib turganingizdek, mana bu yerda 3 ta alohida xonalar bor. Markazda esa mana bu mayoq. Bu mayoqlarning ikkitasida kattalashtirish, yana bittasida kichraytirish damlamasi bor. Uloqtirgichlarda esa zombilarning tuxumi 25 tadan, ya'ni har birida 100 ta. Mayoqlar esa o'z navbatida faqat maxluqlarga ta'sir qiladi. Qishloqqa ikkinchi qavatga chiqib, birinchi bo'lib uchinchi qavatga bosadi. Ha, shunday. Mana bu yerga u chiqib, mana u yerda nimalar borligini ko'rib oladi. Men unga hammasini tushuntiraman. Qishloqqa bu qavatda 100 ta zombilar bilan urush kerak, lekin zombilar qaysi xonada paydo bo'lishi unga bog'liq. Xohlasa har birida 33 tadan yoki bittasida 100 ta tanlashi mumkin. Lekin u tanlagan qafasdagi barcha zombilar ulkan bo'lib chiqsa, jang qishloqi uchun juda ham qiyin bo'ladi. Agar tanlagan qafasda faqat kichkina zombi bo'lsa, bu juda ham oson bo'ladi. Agar hech narsaga tushunmagan bo'lsangiz ham hechqisi yo'q. Qishloqqa mening kubimdan o'tayotganda hammasi tushunarli bo'ladi. Muhimi, siz videoni oxirigacha ko'ring. Menimcha 100 ta zombi bilan jang qilish oson bo'lmaydi. Yaxshiroq aslahalar kerak. Bo'ldi. Endi mana bu narsalar bilan qishloqqa rostdan ham o'ta olsa kerak. Bu blok esa devorni yo'q qilish uchun kerak. Ana, yo'q bo'ldi. Mana ikkinchi qavat bilan ham tugatdik. Endi bemalol uchinchisiga o'tishimiz mumkin. Uchinchi qavatda nima bo'lishini esa o'ylab qo'ydim. Bu bilan hech qanday muammo bo'lmaydi. Faqat xonani sal berkitishimizga to'g'ri keladi. Mana bunday sirli joy tayyorlaymiz o'zimizga. Tashqaridan xona kichkinaroq ekanligi umuman bilinmaydi. Bu yerda esa biz bemalol o'zimizni yashirin ishlarimizni qilishimiz mumkin. Mening g'oyam esa mana bundan iborat. Menimcha siz kinolarda ko'rgansiz, tom yoki devor sekin astalik bilan siqilib borganini. U yerga tushib qolganlar esa iloji boricha tezroq chiqish yo'lini topishlari kerak. Xullas, men o'sha narsani Minecraftda qurmoqchiman va men buni qanday qilishni ham bilaman. Buning uchun bizga mana bu narsalar kerak bo'ladi xolos. Mayli, temir blok ham kerak bo'ladi. Komanda blogini qo'yamiz, ichiga kiramiz va mana bu komandani yozamiz. Bo'ldi. Bo'ldi, faqat shu komanda blogi uchun. Sababi biz bu yerga qaytargichlarni qo'yib, yana 13 ta komanda bloklarni joylashtiramiz va har birini qaytargichlar bilan birlashtiramiz. Keyingi qadam esa mana bu komanda blogiga qaytib kelib, undagi komandadan nusxa olamiz va keyingisiga joylashtiramiz. So'ngra mana bu koordinatalarni 6sini 5 qilib qo'yamiz. Mana bunday. Albatta bunisini ham. 3 komanda blokiga o'tamiz va bu safar har bitta 6ni 4 ga almashtiramiz. Xullas, xuddi shunday qilib hammasini to'ldirib chiqdim. Faqat bittasi ortiqchalik qilyapti. Mayli, unisini olib tashlaymiz. Endi esa shunchaki har bitta qaytargichlarni mana bundaysiga sozlaymiz, tom sekinroq qulashi uchun. Xo'sh, endi tekshirib ko'ramiz. Ajoyib, hammasi ishlayapti. Men o'ylaganimdan ham yaxshi ko'rinyapti bu. Faqat endi buni kim tozalaydi? Yaxshi hamki men buni o'ylab qo'ygandim, lekin buni avtomatlashtirsak yaxshi bo'lardi. Faqat sal keyinroq. Hozir esa test qilib ko'ramiz. Xavfsiz zonagacha o'zi borishlik iloji bormi yoki yo'qligini, menimcha iloji yo'q. Mayli, sekinlashtiramiz. Xo'sh, boya aytganimdek, buning hammasini avtomatlashtirish kerak. Aynan shu bilan ham men hozir shug'ullanaman. Buni qilish uchun shunchaki boyagi 12 ta komanda blokni ichidagi komandalari bilan boshqatdan qo'yib chiqamiz xolos. Faqat bu safar bu yerda temir blok emas, havo deb yozilgan bo'ladi. Va yana qaytargichlarni ham boyagi qaytargichlarga nisbatan qarama-qarshi qilib joylashtiramiz. Bu qaytargichlarni ham sal sekinlashtirsak kifoya. Bo'ldi, endi xona avtomatik ravishda tozalanadi ham, faqat dastakni bossak kifoya. Hozir devorlar boshqatdan tushdi, endi esa tozalanishi kerak. Nega bo'lmayapti? Bo'ldi, tushunarli. Shunchaki ularni redstone bilan bog'lash kerak edi. Endi bo'ldi, dastakni bossak hammasi ishlashi kerak. Ajoyib, hammasi o'xshadi. Endi tom avtomatik ravishda ko'tariladi ham. Tushish vaqtini ozginagina sekinlashtiramiz va bu qavat uchun oxirgi komanda blogini ishlatamiz. Mana bu komandani yozamiz bu safar. Bu narsa masofadan turib tom qulashini boshlab beradi. Tayyor, endi bu tugmaga bossam, mana bu yerda redstone blok paydo bo'ladi va hammasi ishlashni boshlaydi. Xo'sh, qani ko'raylikchi, bu tuzog'imdan o'zim o'ta olamanmi yoki yo'q? Yugurdim, yugurdim, yugurdim. Qani ulguramanmi? Menimcha ulgurmayman, yo'q ulguraman, ulguraman, ulgurmayman, yo'q, ulgurmaydiganga o'xshayapman, ozgina qoldi. Faqat menimcha Tomni ko'tarilishini sekinlashtirish kerak, qishloqqa tiqilib o'lishga ulgurishi uchun. Bu safar ulguramanmi yo'q yo'q? Ha yo'q yo'q, ha yo'q yo'q, ha yo'q yo'q, ulguramanmi? Ulgurdim. Ajoyib. Endi ishonchim komil, vaqtini ideal tanladim. Faqat boya aytganimdek, Tomning qaytib ko'tarilish vaqtini sal cho'zamiz. Tushunmadim. Qaytargichda bedrock nimasini unutib qoldiribdi? Endi asosiy 4-final qavatga chiqaradigan liftni to'g'irlash kerak. Faqat qanday, bu haligacha qanday ishlashini tushunmadim. Bo'ldi, lift o'rnatildi. Har safargidek oxirgi xonada boss bo'ladi. Bu safar ham xuddi shunday qishloqliga ajoyib boss topib qo'yganman. Va u boss mana. Menimcha uni sizlar oldin ham ko'rgansizlar. Agar shunday bo'lsa, izohlarda yozib qoldiring bu haqda. Bu yana nimasi bo'ldi? Nega bunchalik kichkina bo'lib qolding? Nahotki bo'lishi mumkin emas. Axir biz juda ham balanddamiz. Bu qanday sodir bo'lishi mumkin? Qandaysiga sen yaramas o'sha yergacha ta'sir qilyapsan. Lekin umuman olganda bunchalik ham yomon emas. Sababi bu bossning yagona nozik joyi bor. Agar u kichkina bo'lsa, nozik joyi ham kichkina bo'ladi degani. Ya'ni bu yaxshi, to'g'rimi? Mana uning o'sha nozik joyi. Ha mayli, shunday qola qol. Menimcha bu hattoki ajoyib ham ko'rinyapti, kichkina bosschi. Va bu xonani qandaydir qilib bezatish kerak degan qarorga keldim. Shunchaki bo'm-bo'sh tursa g'alati. Menimcha mana bu narsa ajoyib ko'rinadi. O, bu men o'ylagandan ham yaxshi ko'rinyapti. Bu narsa esa qishloqining sovg'asi. Bu yerda juda ham ko'p olmoslar bor. Bo'ldi, mening temir kubim jangga tayyor. Endi shunchaki bilish qoldi, kimniki yaxshiroq, qishloqniki yoki meniki? Izohlarda o'z fikringizni albatta yozib qoldiring. Bu juda ham muhim. Ko'zingni och, nima uxlayapsan? Yur, birinchi meni ko'mimdan o'tasan. Sen o'tolmasligingga ishonchim komil, mayli urinib ko'r. Lekin negadir bu safar men o'zimni yutadigandek his qilyapman, ishon. Ishonmayman. Sen oldin meni kubimga kirib ko'r. Ahmoq. Sen meni chalg'itding yoki qanaqadir damlama berganga o'xshaysan, yo'qsa bunday bo'lmasdi. Bu yana nimasi, u yerga sakrab kirishdi, menimcha iloji yo'qqa o'xshab ko'rinyapti. Unda nima qilish kerak? O, dastak, menimcha buni bosishim kerak. Ha, senga ishlashini bilardim. Ha, o'zimni aldangandek his qilyapman. O'zi reja bo'yicha bir marta qilishing kerak edi, lekin o'zingni minus IQing bilan boplading. Tushunishimcha endi bemalol kirishga ruxsat berasan. Yaxshi, kirdim. O, men shu yerga yurishim kerakmi? Bu yerni rosa redstone bilan boplabsan-da. Qanaqa bu yerga yurma, tentak, men shunchaki bularni hammasini yopolmadim mana bu redstone'ni deb. Bu yoqqa sen. Ha, tushunarli. Demak, menga bu yerga nima? Sen bu yerni hozir menga labirint demoqchimisan, a? To'xta, sen meni shunga tushadi deb o'yladingmi? Men bundan shunchaki sakrab o'ta olaman-ku. Shunaqami? Unda men ustiga chiqaman. Yaramas, baribir effektingni ilding menga. Lekin men unchalik ham sekinlashni his qilmayapman. Yana bitta tuzoqmi? Ha, his qilmaysan, atigi 15% ga. Lekin bu marra oxirigacha borgunicha shunaqa seziladi. Menga shunaqa tuyulyaptimi yoki men bitta joyda aylanib yuribmanmi? Senga shunaqa tuyulyapti. Yana shunaqa ko'p vaqt tuyuladi. E'tibor berma. Hozircha o'zim hali birontasiga tushganim yo'q. Men borman, siqilma. Menimcha bu hech qanaqa labirint emas. Shunchaki spiral topdimmi? O'ylaganimdan keyin tushunib yetding. Oxiri bormi o'zi bilarmi? Qishloqi, sen hazillashyapsanmi? Men bu devordan atigi bir necha blok uzoqlashdim. Markazga qachon yetib boraman agar bu spiral bo'lsa? Taxminan hech qachon. Sababi sen hozir ochlikni o'ylasan. Vo ha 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 ha. Ha, yana yugurolmay ham qoldim. Haqiqiy dahshat. Tushunishimcha ana bu yer meni maqsadim. Mayli, kuch to'playmiz-da, ochlikda o'lmasdan yetib boramiz. Olg'a. Bo'ldi, hozir o'lib qolaman. O'zi to'g'ri tarafga ketyapmanmi yoki orqaga qarab ketishni boshladimmi? Va nihoyat men bu dorvogacha yetib keldim. Sen haqiqiy yovuz ekansan. Bu shunchaki qiynoq edi, hech qanaqa tuzoq emas. Sen mutlaq ahmoqsan, patsan. Mayli, ko'raylikchi endi meni nimalar kutib turibdi bu qavatda. Qani quyonlar? Nega bu yerda bunchalik ko'p quyonlar bor? Mendan umid qilma, o'zing hammasiga tushunib yetishing kerak. Shunaqa degin, bu sandiqda turgan qilichni ko'rib va mana bu jinni ko'rib faqat bir narsani tushunish mumkin. Bu quyonlarni hammasini chopish kerak. Mayli, faqat shuni bilib qo'yinglar. Men buni hech qachon xohlamasdim. Yo'q. O'zi nima uchun bu ishni qilyapman? Bir o'ylanadi mana bunisiga yana nima qilgan? Sen men bilan urushmoqchimisan? Yo'q, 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 hozir o'ldirasan. Tushunishimcha, men bu quyonlarni iloji boricha bitta zarbada o'ldirishga harakat qilishim kerak, yo'qsa ular menga hujum qiladi, to'g'rimi? Yo'q, sen bitta zarbada o'lmaydiganni qidirishing kerak. Ha, shunaqa degin, qani deya qaysi biri? Mana sen topdimmi? Bittada topdim, qanday yaxshi, faqat bu safar bu jangda men g'olib bo'laman. Ajoyib. Yaramas, sen bundan oldin 5-6 mingtasini o'ldirishga ulgurishing kerak edi. Fu. Bo'ldi, dastak menda ekan, keyingi qavatga ko'tarilishim mumkin. O, ajoyib o'ylabsan lekin buni. Rahmat. Lekin baribir meni o'ylab topganim oldida hech narsa emas u, ha mayli. Rahmat deyishdim, oxirida yomonlab ketyapsan, pachoq. E, mana bu yana nima balo bo'ldi? Bu yashil tezlatgan blok kerak edi. Shu bor ekan bitta. Nima bo'lganda ham men va nihoyat 3-qavatga ko'tarildim. Aytgancha mana bu ovqatni o'zimda qoldiraman, yo'qsa ochlikda o'lyapman. Bilganingni qil, bu muhim emas. Muhimi bu xonadan o'tish mumkinmi yo'qmi, hali o'zim ham yaxshi bilmayman. Tekshirib ko'rganim yo'q, erindim. Ha, bu senga xos. Men esa har bir qurgan tuzog'imni 2 martadan tekshirib chiqdim. Bu yerga esa nima deb yozilgan ekan? Siyoq rang zina ustidan tepaga chiq. Tushunarli. Rostdan tushunarli. Albatta tushunarli. Hech narsaga tushunmayotganim. Mana bu siyoq rang zina poyami? Bunga hech qandaysiga ko'tarilib bo'lmayapti-ku. Sen umringda zina ko'rganmisan? Mana bu kirka nega kerak? Hammasini tushuntirsangchi. Ha, bular oshqovoqlarni sindirishi kerak. Yo'q, ular qo'lni ham sinadi. Ha, rostdan ham, lekin baribir hech narsaga tushunayotganim yo'q. Balki mana bunday qilish kerakdir. Ey, pachoqali, bu zina poyi mana bunday ko'rinadi. Hech ko'rganmisan o'zi zinani? Seni maqsading atrofidagi bloklarni yo'q qilib, mana shu zinadan ko'tarilish. Qo'lingdagi oshqovoq orqali esa mana bu zumradlarni golemga aylantirishing mumkin. Shunda singan kirkang oxirigacha yetadi va sen ozod bo'lasan. Ha, boshidanoq shunaqa demaysanmi? Demak, mana bunday qilish kerak. Va nihoyat senga yetib bordi. Endi olg'a, o'z yo'lingni ochib ol. Uzoq yillik qiynoqlardan so'ng va nihoyat ozodman. Umuman olganda tuzog'ing unchalik ham yomon emasdi. Faqat tushunish kerak edi boshidanoq. Mana buni ushla, senga asqotadi. Tatem, men o'ylabmanki, oxirgi qavatda meni boss kutib oladi deb. Xavotir olma, bosssiz qolmaysan. Shunchaki o'zini 5-qavatda kutyapti. Yaxshi, unda tushuntir. 4-qavatda nima qilishim kerak? Arzirli hech narsa, shunchaki mana shu yo'lakdan tepaga ko'tarilishing kerak. Tushunarli, tezlik effekti bilan mana shu qing'ir qiyshiq yo'llardan chiqishim kerak. Umid qilamanki, yiqilib ketmayman. Agar shiftni bosib yuradigan bo'lsam, deyarli oddiy tezlikda yurgandekman. Shuning uchun menimcha bunchalik ham qiyin bo'lmaydi. La'nati, yo'lakdan yiqilib ketdim. Yiqilganing yaxshi bo'ldi. Gaping to'g'riga o'xshayapti. Tezlik juda ham past. Xo'sh, men senga uni ko'tar dedimmi? Endi yurib ham bo'lmayapti-ku, namcha tez qilding. Bu ketishda men bu tezlik bilan hattoki 1-qavatga ham ko'tarila olmayman. Qani shift bilan o bo'ladi. Endi keyingi qavatga. O, bu juda ham qiyin-ku. Tezlik o'zi nechi? 200, boya 20 edi. Qishloqqa bo'ldi, men tamomman bu tezlik bilan bu yo'lagingdan ko'tarilishning iloji umuman yo'q. O, menimcha o'xshayapti. Yiqildim. Uddalaysan, men senga ishonaman. Albatta hammasi qo'lingdan keladi. Menimcha sen ustimdan kulyapsan. Mana shu yerdan o'ta olsam yaxshi bo'lardi. Wo, bu qanday yaxshi bo'ldi, hozir tasavvur ham qila olmaysan. Mendan effektlaring yo'q bo'lib ketdi. Bu degani men mana bu plitani bosmasdan shunchaki chiqib ketaman. Meni to'xtatib ko'rma, meni jonimga tegdi bu narsalaring. Mayli, boyagidek 20 tezlik beraman, shunda o't. Yaxshi, yaxshi. Bu tezlikda o'tish mumkin deb hisoblayman. Bo'ldi, boshladim. Muhimi shiftni qo'yib yubormaslik, yo'qsa yorug'lik tezligiga ko'tarilib ketib aniq yiqilaman. Sen buni uddalading va nihoyat qani endi qor yiqitib olganda seni. Ko'p gapirmasdan mendan bu tezlik effektini olib tashla. Uka, sen shoxida yursang, men bargida yuraman. Yaxshi, hech bo'lmasa shunga aqling yetibdi. Xo'sh, meni endi boss kutib turibdimi tepada? Ha, seni yantishga tayyor turibdi. Qor? Nima, men uni qor bilan o'ldiramanmi? Agar IQ yetsa, ko'chaga chiqqanda hammasini tushunib olasan. Tushunarli, unda tezroq 5-qavatga ko'tarilgim kelyapti. Bu yana nimasi bo'ldi? Menimcha bu blokni sindirsam nimadir bo'ladi, to'g'rimi? Qo'rqma, bir soniyada o'lmaysan. Men qo'rqqanim ham yo'q. Qanisan boss? O, creeper? Oddiy emas, mutant creeper. Xayolimda sen bilan oldin jang qilganman. Nima, seni joningni mana shu qor bo'lakchalari oladimi? Nahotki yo'q olmayapti-ku. Nima qilishim kerak men bu qor bilan axir? O, la'nati. Bu yana nimasi bo'ldi? Xo'sh, aqling yetyaptimi? Albatta, men shunchaki bu qor bilan uning dinamitlarini qaytarishim kerak. Bu juda ham oson. Ey, qishloqi, men bu bossingni hozir bir necha soniyada parchalab tashlayman-ku. Kulaver, kulaver. Hozir 3-bosqichga o'tsa. 3-bosqich. Endi men ham seni otaman. Va ha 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 ha. Qani endi tirik qolib ko'rchi. Dinamitni qaytarasanmi yoki meni o'qlarimdan qochasanmi? Bemalol qo'shilishing mumkin. Menimcha bu meni hech qandaysiga to'xtata olmaydi. Ozginagina qoldi yana. Yana 3-4 ta dinamit otsa o'zini o'zi o'ldiradi. Ora-orada mana bu nondan yeb tursam bo'ldi, faqat pastga yiqitib yubormanglar. Yo'q, Creeper mag'lub qilamiz, taslim bo'lma. Jangga sen aralashgan bo'lsang ham baribir men yutdim. Hechqisi yo'q, hozir seni kubingga boramiz-ku, bosingni mayda-mayda qilib to'g'rayman. Unda nega turibmiz? Mening temir kubimga olg'a. Seni xafa qilmoqchi emasman, lekin kubingni ko'rgandan keyin o'zimning g'alabamga ishonchim komil. Podadan oldin chang chiqarma, g'alaba albatta meniki bo'ladi. Bunga ishonchlarim komil, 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 komil. Ana uni qara, xunukligini bir nimalar chiqib yotibdi, qora nuqtalar. Qani ketdik. Ko'rding, seni eshigingni oldidagi tuzoqqa tushganim ham yo'q, sen menikiga tushganding, pacho. Hech qisi yo'q. Sen hali hayron qolishga ham, boshqasiga ham ulgurasan, menga ishon. Mana ataylab ham tushdim, lekin hech narsa bo'layotgani yo'q, hattoki jonim ham ketmayapti. Sen rostdan sakradingmi? Agar bu kanalizatsiyani suvi ekanligini aytsamchi? Rostdan, fu sassiq, bu yerdan tezroq meni chiqarchi. Men nega? Sen menimcha bu yer uchun juda ham mossan. Men senga shunaqqa o'xshayapmanmi, yaramas? Rosa lazerlarni yaxshi ko'rasan-da, lekin men bulardan bemalol o'taman, chunki men akrobatikani bilaman. Menimcha bu senga bugun yordam bera olmaydi. Zo'r yordam beradi-da, muhimi birinchi kiradigan joyni topish kerak mana. Xo'sh, o'tamiz. Endi esa mana bu yerdan sakraymiz. Pachoq, qara va o'rgan, parkur, parkur. Ko'rib turganingdek, bu men uchun umuman muammo emas. Ha, rostdan ham hozircha yaxshi uddalayapsan, lekin ishonaver, bu senga yordam bera olmaydi. Ishon, yo'yaman. Nima endi shuncha joyga boshqatdan boraymi? Qanday rasul hozir bunga o'zi o'tib bo'lmayapti-ku, o'zi ishonching komilmi? Bundan o'tish mumkinligiga. Boya ham aytdim, hozir ham aytaman. Bu yerda seni parkurlaring yordam bermaydi. Xo'sh, unda nima yordam beradi? Atrofda ko'r o'rgan, balki nimadir bordir. Mana shu senga mening yordamim. Tugmacha, men tugmachalarni juda ham yaxshi ko'raman, lekin nima xo'sh, nima qildi tugmachani bossam? Sen hech narsani sezmayapsanmi? Yo'q. Xullas, sen endi o'lmassan. Faqat cheklangan vaqtga, shuning uchun shoshil, yugur tezroq. Ha, men ulguraman. Buni bossam o'zi nima bo'lyapti? O, menga regeneratsiya berilyapti. Atigi 9 soniyaga. Ikkinchi o'rnish olg'a. Sendan farqli ravishda men kubdagi hamma narsalarni tekshirganman. Sen albatta shoshilsang ulgurasan. Faqat shoshil, shoshil, yugur tezroq. Ulguraman, ozginagina hozir ana mana. Tugmadan maksimal darajada uzoqlashamizda, keyin bo'lsa mana shunday qilib bosdim, yugurdik, yugurdik. Qani o'yindan, chapdan, tepadan, pastdan, hech qayerga qaramasdan bosamiz. Albatta ulguramiz. Ozgina yana hozir tugaydi. Ko'k o'xshadi. Sen buni uddalading, o'ta olding. Endi bo'lsa liftni kutamiz. Lift texnologiyamisan, zo'rmisan. Kechirasan-u, menimcha bu bir kishilik lift. Oh, to'g'ri, haqsan. Unda men uchib ko'tarilaman. Nimadan xato ketdi-da? Oh, da, men shu yerdaman, bo'taloqlarim. Oh, bular mengami? Kim bilan jang qilaman? Yo'q, yo'q, bularga sen hozircha teginma. Yaxshisi mana bu yerga turda 3-qavatni bos. Ustimdan kulyapsanmi? 2-qavatchi. Bu 3-qavat 2-qavatning davomi. Xo'sh, endi bularni hammasini senga yarim soat tushuntirish kerak. Xullas, sen 100 ta zombi paydo qilasan, qaysi qatorlarda paydo bo'lishini o'zing tanlaysan va qaysi qatorlarda paydo qilganingga qarab kuchi har xil bo'ladi. Tushundingmi? Yo'q. Ha, shunaqa demaysanmi? Endi tushundim. Va nihoyat. Xullas, buyurtmani eshit, bala. Birinchisida 0 ta, ikkinchisida 50 ta, uchinchisida 50 ta. Buyurtmangiz qabul qilindi. Mana buyurtmang tayyor. Mana bu yerda 50 ta kichkina zombilar, bu seni omading keldi degani. Mana bu yerda 50 ta katta, bular omading kelmadi degani. Mana shular bilan endi urushasan. 1 2 3 ta devorlarni olib tashlayman. 1 2 3 olg'a. Bu yoqqa yaramaslar. Bitta-bitta yo'yaman. Namuncha kichkinasizlar. Bularni urib bo'lmayapti-ku. Shular kuchsizmi? Sen hali kattalar bilan urushib ko'rmading. Ha, bu yaramaslar ko'p jon olarkan, lekin baribir bularni urish oson. Bir ikkitani yo'yib yuboryapman bu qilich bilan. Yaramas, bularni katta kichik qilishga meni blogimni ishlatyapsan. O, hammasini effekti yo'q bo'lib qoldi. Endi ham meni kichkina qilaman-da, yoyib tashlayman. Eh, effekti yo'q bo'lib qolishini o'ylamabman-ku. Mayli, hammasini kichkina qilib bo'lmasam, boshqa iloj ham yo'q. O'tirganimga kichkina ko'ryapmanmi? Hammasini katta qilaman hozir, qarab tur, o'shanda ham yoyib tashlayman bularni. Bemalol, bemalol. Bu seni qo'rqishing, buncha katta bo'lib ketdinglar. Bu yerda o'zimni ham topolmayapman-ku. Qo'yib yubor, yaramas, hozir o'lib qolaman. Umuman olganda, kichkina bo'lganinglarda yoqimtoyroq ekansizlar. Oxirgi zombichalar to'dasi, shularni yoysam bo'ldi. O, mana bu boshqa gap. Oddiy zombilar yoyamiz. Sen ikkinchi qavatdan o'ta olding. Mayli, yo'l uchinchisiga. Menimcha bu lifting meni yomon ko'radi. Yoki juda ham og'irlik qilyapsan. Xullas, bu xonada men senga faqat bir narsani aytaman. Mana bu tugmani bosganingdan keyin iloji boricha e'tiborliroq bo'l. Meni e'tiborim har doim maksimal darajada. Havo harorati 1 darajaga o'zgarsa ham his qilaman, ishon. O, mana qara, devordagi teshikni ham his qildim. O, bu yerda nimalar bor? Komanda bloklar. Sen hoziroq u yerdan chiq. Sen bu yerdagi hech narsani ko'rishing kerak emasdi. Ko'rmading ham, tushundingmi? Xullas, mana bu tugmani bosish kerak. Qani, bosdim. Xo'sh, hech narsa bo'lmayapti-ku. Hech narsa bo'lmayapti. Xona kichrayib ketyaptimi yoki ko'zlarim hozir ezilib qolaman-ku, tentak qanday men ulguraman. kutaman. Vahimaga tushma, hozir hammasi yaxshi bo'ladi. Yana qancha kutamiz? Agar olma yemaganingda ezilib qolishga ham ulgurarding. Mana nega turgandi shuncha komanda bloklar. Xo'sh, bu safar juda ham tezkor bo'laman. Yugurdik. Hech narsa bo'lmadi-ku. Ha, to'g'ri, bir narsa yodimdan ko'tarilibdi. To'xtab tur. Mana bunday. Endi boshqatdan tugmani bos. Bosdim, qani qochdik, qochdik, qochdik. O'zi ulgurishning iloji bormi? Juda ham tez qulayapti-ku. Agar oyoqlaringni tezroq likildatsang ulgurishing mumkin. Yo'q. Tirikmisan? Yo'q, tirik emassan. Tushundim. Shunchaki mana bu tugmadan maksimal darajada uzoq turish kerak. Urinib ko'rishing mumkin. Xo'sh, yaxshi ketyapsan. Bu safar menimcha hattoki ulgurasan ham. Yana bir lahza va men yana quymoqqa aylanardim. Bo'ldi, 4-xonada meni boss kutib turibdi. Ta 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 ta. Pichoq. Xo'sh, qishloqni to'g'ri topding. Bu xonada seni boss kutyapti. Wow, qani boss? Mana bu yerga berkinib oldimi? Yo'q, u birozgina kichkina bo'ldi xolos. Yaxshi, kichkina bo'lsa, demak kuchsizlashgan ham. Hozir yoyaman. Bu tezliging bilan menga hech qachon zarba bera olmaysan, tushundingmi? Vo, mana bu mening imkoniyatim. Qani bu yerga kel, yaramas, orqaga bitta zarba beray. Voy, la'nat, ulgurmadim. Chap beraman. Bera olmading. Hali bitta ham zarba qilganing yo'q. Unda hozir birinchisi bo'ladi. Chacha. Ha, juda ham ko'p jonini olib qo'yding bir zarba bilan. Aytyapman-ku, hech narsa emas bu. Imkoniyatni qo'ldan boy bermayman. Tamomsan, yaramas. Voy, ozgina joni qoldi. Bo'ldi, bu safar aniq tamomsan. Mana senga. He he he, men g'olibman. Mukofot sifatida esa mana bu olmoslar senga hammasi. Nega zumrad emas? Umuman olganda seni kubingda sovg'a ham yo'q edi. Nega oxirida otib tashladim-ku? Xo'sh, mana kublar jangini ham o'tkazdik. Endi bo'lsa g'olibni aniqlash qoldi. Hoziroq izohlarga o'tingda kim g'olib ekanligini yozib qoldiring. Temir kub yoki zumrad kub. Obuna ham bo'ling, iltimos.